faqat rost javob berasiz olloh guvohligida bitta qattiq quvon tushirdik o'zbekistonda kim yaxshi yashamayotgan bo'lsa faqat o'zini sababi bilan yaxshi yashama uchta yetti nima edi bu nimaga olti yuz ellik million nimaga bu, bu hammaga chiqib ommaga ko'rsatildi hammani g'ashiga keldik moshinani o'zini tanish bilishlariga berib yuborishlari bor endi bukomini kompaniyasini xo'jayini ham meni yurtim kanalini xo'jayini ham bilmaydigan amirxonni o'zi bilan bog'liq ba'zi bir siz bilan biz tushunmaydigan bir ishlar bor eshigimni taqillatib qancha odam keladi man videolar qilib syomkalar qilib mana mana paket sizga mana ko'zda yoshlarini крупный kadrlarni olib manai burdoq qilib qo'ying biz mana buyoqda deb turib o'zimga piar bu tomonlama ishlashni xayriya ishlarni piar qilishni xolaman lekin zulfixor musoqov o'z davlatni puliga kino oladi qarang bo'lgan voqeani qarang bu fakt bor bu fakt bu xohlagan joyida man keltirib ea chiqayapti man prezidentlikka nomzodimni qo'ymoqchiman ertasi kuni man hokim bo'lishni so'rayman endi sizga savol jahongir otajonov ko'rmasdan turib omma yoki xalq odamga qanaqa qilib ergashishi mumkin balki umuman noto'g'ri ishlar qilib tashlad qayoqdan bilasiz mani shubham bor juda judayam shunaqa kuchliman deb hisoblaysizmi siz to'g'risini aytingm akating manga to'g'risini aytishingiz keli hozir qarab tursam butun san'at maydonida faqat ahadqoim qoyim odin bo'lib qolyaptida zo'rmisiz eng kuchli prodyser eng kuchli rejissyor bugungi kunda man mani o'zimdan deba manga bugungi kunda o'zbekistonda hech qaysi rejissyorni hech qaysi e, prodyuserni как aktyor sifatida taklif qiladigan bo'lsa manga pul yetmaydi aylantirmang конкрет man javob beraman undan arzoniga hech kim mani reklamasiga kinosiga ol olmaydi faqat davlatna kinosi bo'lsa o'zbek kino milliy agentligini rahbarini o'zi taklif qilsa tushishi mumkin bo'lasa men hech qaysi rejissyor mani chaqirib ham kino o'ynaysan desagar man tushmayman faqat va faqat aziz o'zi ham biladi jumash akam bilan saida rametovani hurmati uchun bu bolaga man indamaganman iltimos aqat degan ota onam hurmati degan iltimos degan nima uchun bo'lmasa ma, agar mandan zo'r bo'lsa aziz rametovga nisbatan ahad talab talabq o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyev bilan maslahatlashib u kishini gaplariga ge, quloq solib vazirlarimiz bosh vazirimizdan tortib abdulaaripevdan tortib ozodbek nazarbek jahongir ortiqxo'jayev shular bilan har bitta qilayotgan boshlayotgan ishimni maslahatlashaman prezidentimiz shaxsan o'zlari bilan haftada bir ikki marta uchrashaman har bitta ishimni maslahatlashib qilaman kerak emas u yoqqa borib u bilan choyxona buyoq chiqib futbolistla bo'shlab ham mana misol uchun mana jamshid abduazimov degan qo'shiqchi bor umuman misol uchun shu shular san'atga umuman kerak emas deb assalomu alaykum cho'tki tv kanali yana efirda albatta bugungi mehmon kimligi juda ham qiziqib turganlarga man biroz tushuncha berib o'taman bu mehmonga man shaxsan o'zim murojaat qilib bo'ldi qilaqol endi deb de, tashrif buyurdim chunki oxirgi paytda internet tarmoqlarida asta sekinlik bilan oyni jahonda ham o'zini fikrlarini aytib turgan to'g'ri hamma fikrlari xato to'g'ri hamma fikrlari noto'g'ri debmaman lekin aksariyat xato qilayotganligi uchun bo'ldi qilasanmi yo'qmi deb nomlamoqchiman bugungi dasturni va dasturimiz mehmoni hammani mana bu terga kelib mana bu yerga chiqib qolgan уже o'ziga xos piarlari bilan va bu piarlardan hech qachon charchamaydigan aktyormi shoirmi rejissyormi prodyusyermi uni o'zinglar kommentariyada yozib qo'yasizlar demak mehmonimiz chotka tv kanalini maxsus mehmoni bugun bizni uh, nishonimizdagi inson ahad qayum assalomu alaykum assalomu alaykum o'zingizni va bizni yaxshi va yomon ko'rgan muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin avvalambor As assalomu alaykum bizni juda judayam yaxshi ko'rib juda yam bizni qo'llab quvvatlab kuzatayotgan muxlislarimiz va bizni har bitta qilayotgan ishimizdan ha. va har bitta qilayotgan ishimizdan xato axtarib o'zicha noto'g'ri talqin qilayotgan ba'zi bir nima deydi bizni ko'rolmayotgan negativchilar ho'p mana bu yerda qandaydir списк bor ekan man bu spiska bilan tanishib chiqaman hozir желтый пресса shaxsiy axatqa aqatqaam ranglari ham bir allambalo ekan man tushunmadim bu bozor sпiskasmi lekink mani o'zimniki iltimos hozir hozir jahongir ortiqxo'jayev sirukor musoqov jahongir otajonov ozodbek nazarbekov iltimos bo'ldi aka voy to'xtang Ma, aziz rametov jahongir foziljonov ux bering bering yetarli uh, botir qodirov xurshid rasulov alisher abdu alisher alisher qaysi bilmadimyin keyingisi adis ham bor ekan bor keyin ulug'bek qaysi ulug'bek qodirov Qa ulug'bek qodirov bular nimaga списка bular nima nima mo'ljaliniz nimada bularni aka okay, qo'ying shu yok nimaga bularni spisка qildingiz manga aytib bering shu maqsad yo suhbatni boshlaydik aka undan ko'ra yo to'xtang bu sпiskni bekor oi yan o'rtoqlar man ato'g'risini aytsa man boyadan bei qarab o'tirdim bu familyarni ko'rdim ed sizlrga ham ko'rsatib qo'yaman mana shuncha familiya bor lekin man buni bizani bugungi suhbatimizga aloqasi bormi ular yo'qmi yo to'g'risini aytsam aka mana shu insonlar haqida gapirib o'tmoqchiman demak boshlaymiz yo aka o'zingizni suhbatngizd bo'ca yo yo yaga iltimos bering aka aytasizmi bular to'g'risida jon aka bo'ldi gapiraman hammasi haqi ma'da beraman chunki siz man yaqinda intervyu bergandim edim ahad muxlislar norozi bo'lyapsanda uchun uchunman o'zim uchun rohat qilib olganman bu o'zim uchun lekin bu bugun gapiriladimi bu mavzu har bittasi aytadigan gapim bor bo'pti demak biz savollarimizni boshlaymiz ahad bizga begona emas suhbatdosh sifatida ham unchalik ko'p bo'lgani yo'q bu inson bilan suhbat qilganimizga lekin man majbur bo'ldim yana qayta suhbat qilishga ahadga birinchi beradigan savolim ahad bugungi kunda internet tarmoqlarida tiktok facebook instagramlarda tarqalayotgan piarlar har xil muhokamalar undan oldin butiks um, arenaga chiqqan edi butiksli lablilar bugun arenada piarchi xonandalar piarchi aktyorlar piarchi prodyuserlar piarchi shoirlar san'atni mana shu piar ustiga qurishyapti mana shularga shaxsiy fikringiz bu qanchalik to'g'ri va o'rinli endi har bir davrni o'zini talab qiladigan bir maxsus bir texnologiyalar bo'ladida ba'zi bir qaysi bir davrda gazeta jurnallar trendda bo'lgan qaysi bir davrda televideniya bugungi kunda kelib ijtimoiy tarmoqlar xohlaysizmi xohlamaysizmi televideniya orqali qilgan chiqishlaringizga nisbatan ijtimoiy tarmoqlarda qilgan chiqishlaringiz ko'proq muhokama markazida bo'ladida shuning uchun man to'g'risini aytsam shunaqa tomonlama baribir muhokama markazida bo'lishdan ham ko'proq lekin u o'sha gapirgan gaplarimni o'ylab gapiraman yaqindagina quvun tushirgan ahad qayim nimaga quvun tushirganini ham bilib olaylik faqat rost javob berasiz olloh guvohligida bitta qattiq quvun tushirdiniz shu narsani bugun tugataylik shu mavzuni degan maqsadda azizlar hammanglar ko'rdinglar internetda hattoki ahad qayimga нegatивный gaplar ahad qayim ti degan negativlar ham bo'ldi hattoki ana shu negativlardan kelib chiqib turib man boya yuqorida aytdim qachon bo'ldi qilasan dedimku mavzu shunaqa dedim uchta yetti nima edi bu nimaga olti yuz ellik million nimaga bu hammaga chiqib olmay ko'rsatildi hammani g'ashiga keldi kimgadir og'ir botdi undan ko'ra mana bunaqa qilin desa kimdir chiqib turib e yaxshi qilibdi undan ko'ra olti yuz ellik millionga serial olganda qancha odam musibat bo'lardi degan gaplar bor kerakmida shu narsa maqsad nima edi uni ommaga olib chiqishdan samarqandda bir inson yaxshi niyat bilan bir tadbirkorlik faoliyatini boshladi va shu niyatda shu nomirni xarid qilishga qaror qildi sotib olishga va birgalikda o'sha tadbirkorlik yo'nalishidagi ishni maslahatlashib birgalikda qilishni bir rejalashtirdik shunaqa qilamiz deb va bu narsa hech qachon reklama bo'lib ketadi shoshib ketadi degan umuman niyat yo'q dasturxonni boshida aytyapmanm biza nomirni auksionda o'ynab yutgan paytimizda bir inson bilan man shaxsan sotib oldim degan fikrdan yiroqman shaxsan o'zim sotib olib shu nomerni olaman deb o'ylamavdim degan gapni aytdim o'shanda sal shoshgan ekanman bir inson u inson yuzini ko'rsatishn xohlamagan avto raqam degan firma bor avto raqam degan firma o'sha e, chiroyli nomerlarni auksiondan o'sha e, kerakli insonlarga olib beradigan дилеrskiy firma o'sha xarid qiladigan firma shu e, firmani rahbari o'sha videoni bundoq kutilmaganda bundoq olib mana shu e, nomni ahad qayum shaxsan o'zlari sotib oldi degan videoni syomka qilib o'zlarini o'sha instagramni joylashtirdi man joylashtirmaganman birinchi bo'lib m ertasi kuni joylashtirdim qarasangiz demak i̇şte. ahad emas endi e, man va iki, yana bitta inson ikkita odamga tegishliga ikkita odamga tegishli man buni xohlagan joyda xohlagan odam bilan bu narsani qillman lekin shaxsan maniki emas lekin begona odamniki emas shaxsan kimnikidir ham emas o'sha şey o'sha şey bitta biznes boshlangan o'sha şey biznes peshtaxtada turgan nomer bu ha to'g'rimi ho'p endi o'rtoqlar ahad qayimni valada ham moshinasida ham u nomerni ko'rmaysizlar ahad qayim olmagan yo'q lekin manda ko'rasizlar aynan shu raqamni ko'rmaysizku aynan shu raqam mani bitta moshinamda shu raqam o'ttiz nomeri bilan o'sha o'sha şey, şey raqamga siz olti yuz ellik million расход qilgansiz endi <laughs> <laughs> bir inson bilan boshlagan ishimiz o'sha tadbirkorlik ishi tufayli o'sha biznesimiz o'sha do'kon uchun olingan nr olti yuz ellik million расход qilganmisiz yo'qmi olti yuz ellik millionga olingan nomir yo'q siz qilganmisiz birgalikda oldik demak olti yuz ellik million hammasi sizniki emas yo'q birgalikda olmi demak ahad qayim agar o'ziga qo'yib berganda olti yuz ellik millionga nomer olmasdi yo'q yo'q m manga ko'p pretenziyalar bo'ldi qiynalganlar yordam bermaysanmi qaramaysanmi man shundoq ham har kuni aka shu ish bilan shug'ullanaman eshigimni taqillatib qancha odam keladi man videolar qilib syomkalar qilib mana mana paket sizga mana ko'zdan yoshlarini крупный kadrlarni olib mani burdoq qilib qo'ying bizar mana bu yoqda ked deb turib o'zimga piar bu tomonlama ishlashni xayriya ishlarini piar qilishni xolayman lekin mana ijod tomonlama ham mana mani yigitlarimiz qizlarimiz gaplashsangiz bizni shogirdlarimiz hammasi hammasi deyarli sakson foiz juda yam qiynalgan kelib ketishga даже puli yo'q bolalarni ijodini sakkizta o'ntalab seriallar gullatishga harakat qildib manimcha bu ham yani bir xayriyani <laughs> e, e, bir yo'li deb o'ylayman ho'p mana bu ro'yxat bo'yicha mavzuga to'xtalamiz degandingiz endi spiskani aka oldizmi oldiz lekin manimcha siz birinchi odamga qaramadingiz abduvosi sarimsoqov men ham borman albatta bosit aka sizdan bitta narsani so'ramoqchi edim oxirgi man bilan bog'liq bo'layotgan mavzularni atrofida hamma siz bilan bog'liq man o'shani ma'lum birinchi navbatda sizdan bir aniqlik kirita olsam <laughs> sizni intervyularingizda nima uchun intervyularingizdan keyin qanaqadir o'sha ijodkorlarni o'rtasida muammo bo'lyapti <laughs> masalan masalan qo'ying o'zim bilan bog'lanaylik <laughs> hop zulfxor musofov bilan bo'lgan voqea sizni darajangizga sizni qilgan mehnatingizga tenglashlikdan fikrdan uzoqdaman lekin baribir bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda muhokama bo'layotgan qaysidir ma'noda toshlar otilayotgan bir insonni ijodi haqida fikr fikringizni bilmoqchiman sababi bu ijodkor oyiga kerak bo'lsa kerak bo'lsa yiliga juda ko'p seriallar chiqarish imkoniyati bor ekan va chiqarayotgan ekan uni saviyasi saviyasizligi to'g'risida gapirayotganim yo'qman eng kamida yigirmata serial chiqarar ekanda o'sha ijodkor haqida uni ijod uslubi haqida fikringiz yomon bo'lsa ham yaxshi bo'lsa ham qandoq fikrlassiz shundiy ayting ahad qayum kim u bo'ldi tushundim yo'q rost gap man shoir bo'lgan aslida o'zi u demak siz umuman ma'lumotga ega emassiz bu haqida yo'q bo'ldi tushundim hop ho'p aqat man uda savol berganimda zulqor akaga ahad qayum yomonliki demadimku ahad qayum desam tanimayman dedilar man aka keling zulfiqor musoqov haqida o'zim bilganlarim o'zim eshitganlarim va bor narsalarni gapirmoqchiman lekin siz intervyu ko'rdingizmi intervyuni ko'rdim man haqaqa yomonlab bering degnim yo'q yaxshilab bering deganim yo'q siz to'g'ri yondashgansiz birinchidan odam mani yuz foiz biladi man o'zbek filmda besh olti yil mobaynida ofisda ishlaganman deyarli har kuni ko'rishgan paytlarimiz ham bo'lgan ikkinchidan osmondagi bolalar degan bir film e, olganlar film zulffor musoqov hammamiz yaxshi ko'ramiz siz ham yaxshi ko'rasiz yaxshi ko'raman o' kastingda ishtirok etganman hmm. kastingda ishtirok etganman va o'ta olmaganman e, bir narsani aytmoqchiman ichimni qiynagan bir narsa bor ichimda bir savol bor to'g'risini aytsam o'zbek e, kino industriyasida faoliyat yuritayotgan yetti sakkizta ijodkorlar haqida bittasi zulfxor musoqov zulfhor musoqov deyarli yuz foizdan yuz foiz holatda davlatni puliga kino olgan davlatni puliga davlatni hisobidan kelo olgan agar man davlatni hisobidan kilo olib agar biror noto'g'ri ish qilganimda man hozir nimadir savolga javob bergan bo'lardim ikkinchidan zulfixor musohov o'zbek kinosida har doim kerakli aktyor kashf eta olmagan man yuz foiz ayta olaman rosa o'rganganman isbot isbot rustam sadiyev farrux soibov va ulug'bek qodirov kashf qilgan kerak bo'lsa dilnoza birinchi o'sha shedevr kinolari to'g'rimi kashf qila olmaydi deyapsiz kashf qilgan deyapsiz yo'q rustam sadiyov aytyapman kashf qilgan kashf qilgan ulug'bek qodirov farusoya dilnoza quboyevan kerak bo'lsa eng birinchi syomkasidan boshlab eng xid kinolarga noldan manzura noldan said muxtorov ubaydulla omon xalq artisti bo'lishiga qaramasdan hech kim tanimaydigan bir davrda yulduz darajasiga hamma uyini tagiga borib besh ming dollar o'n ming dollar pul beradigan darajaga olib chiqib qo'ygan to'g'rimi hozirgacha hammaga kerakli aktyor u bayomo zulfor musofovni man o'zi kashf qilgan aktyorlarini hech qaysisi bugungi kunda bor demayman birinchidan chunki juda ko'p aktyorlarimizni tayyor misol uchun bobur yo'ldoshev sardor serialidan keyin suratga olingan zulfar musofov rajab adashev bor aktyor bo'lgan deylik deylik yuzlab sanashim mumkin man juda o'rganganman bu odamni ijodini nimaga deng chunki juda judayam qiynalasizda shunaqa ayrim bir bo'lgan voqealardan endi qarang zulfhor musoqov kashf qilgan to'rtta bola bor noldan olib chiqqan osmondagi bolalar filmini gеройlari to'rtta aktyor to'rtta aktyor bugungi kunda qani to'rtta aktyor bugungi kunda qani qaysi biri ulug'bek qodirov alisher ruzoqov adziz rajab bo'lib ketdi hechqaysi bo'lgani yoq bo. chunki zulfhor musoqov butun shou biznes butun o'zbek kinosi talash qilib yuboradigan darajagi darajaga dara olib chiqa olmagan olib chiqa olmaydi ham chunki nimaga desangiz u faqat davlatni hisobiga kino kiroliadi faqat davlatni hisobidan film olganligi uchun man aniq ayta olaman juda ko'p fikrlari noto'g'ri to'g'ri ijodkor sifatida bir kino industriyani ustasi sifatida ustoz sifatida fikrlari to'g'ri lekin yosh unib o'sib kelayotgan o'zini mehnati bilan ming dollar pul yig'ib unga yana besh yuz dollar qo'shib besh yuz dollar uch yuz dollarni qo'shib o'n ming yigirma ming dollar pul yig'ib cho'nchagida o'zini puli kino olayotgan jahongir foziljonovga o'xshagan javlon shodmonovga o'xshagan boshidan keladigan bo'lsak yoki rustam saidiyevga o'xshagan yoki deylik azamat ahrorovga o'xshagan yoki boshqa va shunga o'xshagan ijodkorlarga o'xshagan yo'nalishda kelayotgan ijodkorlarni u tushunmaydi chunki hech qachon o'zini pulga kini ololmagan shu uchun ham temur musofov bugungi kunda katta maydonda yo'q o'g'li temur musofov yo'q bitta tanimadim deganiga shuncha gapmi m yo'q tanimadim degani uchun emas man shu ijodkorlar e, bir qiynalib o'zini mehnati bilan chiqayotgan yoshlarga birinchidan kayfiyat berish bilmaydi ikkinchidan ularni tushunmaydi bir paytda shunaqa voqea bo'lgan zulfiqor musoqov o'zi davlatni pulga kina oladi qarang bo'lgan voqeani qarang bo'lgan voqea xohlagan surishtiring farrux soyev bitta kinosida bosh roli taklif qilgan farrux so bo'lmasa qarang davlatni kinosi olgan rejissyor xususiy xon taxta filmida o'ynaydigan aktyor taklif qilyapti farrux soyevni taklif qilyapti va farrux soyev o'zi ozgina gonorar so'raganda mandan gonorar so'radingsan deb kinosidan olib tashlayapti qayerdan o'sha bitta filmdi taklif qilgan qaysi filmni bilmayman farrux soyevni kinosi taklif qilib soyev xon taxta film yoki xususiy filmda tanilgan yulduzni kinosida ololmagan shu odam bu fakt bor bu fakt bu xohlagan joyda man buni keltirib an ikkinchisi nima uchun e, zulfxor musoqov kasb qilgan o'sha to'rtta aktyor afsonaviy aktyorlar bugungi kunda biz yaxshi ko'rib katta bo'lganmiz kotta bo'lib to'g'rimi o'sha kastinglarga o'zimiz ham yugurib kelib qatnashib yurganmiz nima uchun bugungi kunda o'sha kastingda qatnashgan ijodkorlar <laughs> to'g'rimi jahongir foziljonov ham shu kastingda qatnashgan bugungi kun yigirma yildan beri o'zbek shou biznesida muxlislarni ko'nglini olib kecha kunduz mehnat qilyapti lekin o'sha to'rtta aktyor hech qayerda yo'q hech qaysi rejissyor o'sha ularni borib qo'lida pul bilan so'rab taklif qilmayapti bu bor haqiqat undan ko'ra o'zbek kino industriyasiga o'zbek kinosiga ki talpinayotgan bor vujudni talbinayotgan yoshlarni yoniga chaqirib ukam man sani ustozingman man o'zbek kinosida juda asar darajasida shedevr darajaida ishlar qilgan odamman kel san mana bu narsani to'g'ri qilyapsan mana bu narsani noto'g'ri qilyapsan desa ahad eshitadimi aka nafaqat ahad qayum butun kino industriyasi san'at yo'q ahad qayum eshitadimi albatta eshitaman o'rtoqlar man bunga sal ishongim kelyapti sababi sizlar hammanglar komment yozganda yoki negativ video qilganinglarda ahad qayum olayotgan seriallar ahad qayum olayotgan kinolarni taxta der edinglar hozir bitta so'z e'tiborga bergan bo'lsanglar faruz xon taxta filmlar xon taxta filmlari qanaqaligini tanib boshlabdi ahad qayum endi shunaqa xususiy filmlar hammasi o'sha paytda shunaqa atalardi bahrom yoqubov burxon sharopov rustam sadiyev said muxtorov kinolari hammasi majlislarda shunaqa atalgan endi o'zidan xabar ikki ming beshinchi yilda bo'layotgan gapni aytyapman endi qarang faqat va faqat bir necha yillar mobaynida shu inson bir necha yillar mobaynida yoshlarni ko'ksini ko'tarib kelgan yoshlar bilan bo'layotgan yosh rejissyorlar yosh aktyorlar bo'lgan suhbatda har doim har doim zulfhor aka man bilan gaplashib gaplashmadi umuman gaplash qabul qilmadi degan har doim suhbat bo'ladi nima uchun qabul qilmaydi nima uchun yosh ijodkorlar yordam bermaydi qayerga borsan aka qiziqadi kinoga yaxshi ko'radi nima uchun san'at oliygohida o'qigan oku bo'lishi shart qayerda yozib qo'yilgan agar unaqa bo'lganda qani chinor ostida duelda o'ynagan rashim malikov o'qimagan bu sohada shu bola ustozimiz rahmatli abduraim abduvahubov agar san'at institutida o'qigan bo'lganda o'n yoshli shedevr kinoda o'ynaydigan aktyor qayerdan paydo bo'lib qolgan bo'laredi Kino kinoda o'ynaydigan aktyor o'sha kinoda mos tushadigan aktyor bo'lishi kerak deb o'ylayman zulfqor <laughs> musofov hech qachon yoshlarni qo'llab quvvatlaganini man umuman bilmayman xafa bo'lmang aka mena xafa bo'laman aka yoshlar qiziqib kinoga o'zini urib kiryaptimi bularga yordam berib hamma imkoniyat yaratib berish kerak man qo'limdan kelgancha umuman imkoniyati yo'q <laughs> yoshlarni <laughs> hammasini ko'tarmoqchiman davlatni hisobidan kino olib u yoqdan ozgina yeb bu yoq'dan ozgina yeb o'tirib olib boru kino san'ati haqida intervyu berib boshqalarni basharasiga loy sapsab tashlamaslik kerak bu odamni bu qachon bular o'zi pulni o'zini cho'ntagidan chiqarib bular o'zbek kinosi o'zbek san'ati uchun ijodi uchun qachon hissasini qo'shgan mana bitta odam olgan pulini oqlaganini man ko'rdim jahongir ahmedov ilhaq fil, filmida ular olgan kinosidan любой tomonlamata yuz barovar qimmat saviya salohiyat narx tomonlama ham operatorskiy ish iş, художник ishi dekoratsiya hech qaysisini qilmagan shunaqa kinolari bor davlatdan yuz ming dollar pul olgan o'n ming dollarga ham kino olmagan bir milliard pul olgan u paytda bir milliardga toshkentda yuzta kvartira berardi bir milliard pul olib turib yuz millionga ham kino olmagan bu uchun katta katta majlislarda joyidan turib kechirim so'rab chiqazib yuborilgan shu odamna bilasizmi shuni mana mana shu odamlar mana shu o'zbek o'zbek kinosi haqida hozir o'tirib olib intervyu berayotgan odamlar zulfhor aka boshqalari ham beshta oltita rejissyorlar yo endi ho shuncha gap gapirdingiza boshqalar deb to'xtab qolyapsizyoeding kimlar yana yo ya, endi qo'ysangizchi si, endi unaqa ka qilib bitta bittadan hammani anaqa ka qilib kerak emas ertaga manga telefon qilib ukam noto'g'ri gapirdingda mani aat man bitta gap aytaman betaraf sifatida umumiy qilib hozir tomosha qilib turganlar kecha zulfxor akadan intervyu olgandingiz bugun xat qayyoplar xulosa sizlardan man sizga e, ham aytaman bu fikrni zulfixor musoqovni bir og'iz bularni tanimayman deganlariga to'xtaldik hozir bekitmaymiz to'g'ri shuning uchun to'xtaldik lekin ahaqaaa shuncha gap bor ekan ularni ham eshitdik keyingi ro'yxatga o'tamiz man jahongir otajonovga bir gapim bor edi e, man to'g'risini aytaman ochig'ini aytaman mani fikrimcha jahongir otajonovni ruhiy holati haqida ozgina shubham bor ochig'ini aytaman nega to'g'risini aytaman aka nimaga desangiz chunki har bitta qilayotgan chiqishlari har bitta qilayotgan qarorlari umuman birrovga to'g'ri kelmaydigan uchta to'rtta odamni chiqarayotgan qarorlari birinchisi hamma manga gapirdi hamma manga qarshi fikr bildirdi nima uchun jahongir otajonovni san'at yo'lini tashlab ibodat yo'liga o'tganiga san fikr bildirding man qarshi fikr bildirmadim fikr bildirdim man o'zim ham ollohga behisob shukr e, besh mahal namoz o'qiyman e, Men ibodat hammani ibodat qilish tarafdoriman lekin bu kasb emas ibodat har bitta inson o'zi uchun Men hamma yaxshi ko'rgan san'atkorlar hammasi besh mahal namoz o'qiydi lekin topgan pullarni yaxshi yo'lga sarflab qiynalgan oila hayriya ishlarini qilib e, yuribdi ko'rsatmasdan turib hammalaridan alloh rozi bo'lsin lekin man yaqinda eshitdim shunaqa ishlarni boshlabdi jahungir otajonov lekin jahongir otajonovni bu tarafini uh, hurmat qilasiz bu tomonini hurmat qilaman hurmat qilmayotgan taraf hurmat qilmayotgan yani. tomonlarim san'atkor degan ismga uh, mashhur litso mashhur bir odamni uh, kuzatadigan inson sifatida qilayotgan uh, madaniyat xodimiga to'g'ri kelmaydigan tomonlama harakatlari juda ham ko'p bu madaniyat xodimlariga nisbatan oddiy xalqqa shubha paydo qiladi fakt bugun u gap aytadi ertaga bu gap aytadi misol uchun bir kun chiqyapti man prezidentlikka nomzodimni qo'ymoqchiman ertasi kuni man e, hokim bo'lishni so'rayman endi sizga savol jahongir otajonov prezidentlikka nomzodini qo'ymoqchi ekan yoki bitta tumanni hokimini e, olmoqchi ekan bitta tuman hokimligini olmoqchi ekan yaxshi e, bunga hech qanaqa hech kimni qarshiligi yo'q mayli lekin bu o'sha e, kasbni kasbniqila qilishiga odamni ishonishi uchun nima ishlar qilgan sizga savol xalq biladigan nima ishlar qilgan bitta ajrashib ketgan oilani borib yarashtirganmi kimdir biladigan hech kim bilmaydi hamma gap yo'q mana shu odam mana rasul kusharboyev har bitta qilayotgan gaplari aytgan gaplarini xalq qo'llab quvvatlaydi xalq qo'llab quvvatlaydigan nima harakatlari bor nima harakatlari bor o'zi bosh bo'lib bitta masjid qurganmi ma? o'zi bosh bo'lib bitta ko'prik qurganmi yoki bitta amaldor yoki bitta deputatni qilgan noto'g'ri ishini borib joyida isbotlab berganmi yoki borib mana hokim bo'lish uchun arziydigan xalqni orqasidan ergashtirgan nima ishlar qilgan yo o'zlari bilan suhbat qilsa bui so'rab olamiz lekin prezidentga emas hokimlikka da'vogarlik hokimlikkadoarida eng orqadagi tumanni bering dedilar bo'lversinlar hokim balkim o'sha tumanni ko'taradilar yo'q aka bu inson shu ishni qila olishi uchun nima asosingiz bor asos bo'lishi kerak misol uchun rasul kusharboyev deylik bitta tuman hokimi bo'lsa hamma bir ovozdan qo'llab quvvatlaydi mana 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 bu gaplarni aytgan bu inson bizga yordam beradi yoki xushnudbek aka haqida o boshqalar haqida gap gapirsa mana shu mana shu fikrlarni aytgan bu fikrlar xalqqa yordam beradi xalqqa yordam beradigan nima fikrlari bor misol uchun deylik de, kreditlar haqida bank sohasi haqida soliq haqida yoki umuman huquq haqida prokuratura haqida milliy xavfsizlik haqida qanaqa ma'lumotlar bor <laughs> bu odamni chiqib aytsin mani mana shunaqa mana shunaqa ma'lumotlarim bor murojaat qiling o'zlariga mani bu murojaatim jahongir otajonovga jahongir otajonov e, davlat rahbaridan yoki hukumatdan bir tuman hokimligini so'rayapti aka so'rayapsiz lekin bu uchun qanaqa asosingiz bor qanaqa harakatlaringiz bor çıktım, man sizni o'rganib chiqdim birorta harakatingizni ko'rmadim xalqni orqasidan siyosiy tomonlama o'zingizni ergashtira oladigan man boya aytib o'tdim oddiy bitta ajrashgan oilani yarashtira olasizmi yoki yarashtirganmisiz ko'rsatish kerak xalq ishonadi huquqiy tomonlama qanaqa ma'lumotlaringiz bor yoki e, soliq sohasi yoki milliy xavfsizlik yoki bank sohasi yoki qishloq xo'jaligi sohasida qanaqa ma'lumotlarga egasiz sizga agar bitta tuman hokimligi ishon topshirilsa yoki deputatlik yoki shunga o'xshagan senat a'zoligiga yoki taklif qilinsa sizni qanaqa ma'lumotlaringiz bor man tushunmagan joyim hech qanaqa tomonlama xalq hech qanaqa bir ijobiy harakatini siyosiy tomon gapirayapman inson sifatida gapirmayapman siyosiy siyosiy bir shaxs sifatida rahbar sifatida bitta ham orqasidan ergashishlarg harakatini ko'rmasdan turib omma yoki xalq odamga qanaqa qilib e, ergashishi mumkin balki umuman noto'g'ri ishlar qilib tashlari qayoqrdan bilasiz mani shubham bor mani yuz foiz shubham bor agar rahbarlikka harakat qilayotgan inson man bilgan insonlarim hamma tomonlama o'zini imkoniyatlarini bitta bittadan ko'rsatib boradi xalq va unga ishonadi va aytadiki mana shu odam bizga rahbar bo'lsin deydi har bitta rahbarlarimizni yigirma yil o'ttiz yil qirq yillar mobaynida xalq sinagan oddiy jahongir ortiqxo'jayev to'g'rimi toshkent shahar hokimi nechi yillar mobaynida tadbirkorlik sohasida nechi yillar mobaynida xalqqa qilgan yaxshiliklarini xalqqa bergan imkoniyatlarini ishsizlar sonini kamaytirishga qo'shgan hissasini xayriya ishlarini o'ttiz yillar mobaynida odamlar ko'rdi va misol uchun toshkent shahar hokimi deganda hech kim misol uchun hech kim hamma qila oladi dedi rahbariyatdan tortib oddiy xalqqacha to'g'rimi man xohlardimki har bitta inson jahongir akam man yaxshi ko'raman inson sifatida ko'p muloqotda bo'lganman qaysi jahongir akani to'grida gapiryaasi jahongir otajonov yaxshi ko'rasiz jahonir otajonov manga har doim hurmat izzatim joyi yo'q shuncha gaplarimdan keyin ham intervyularida yaxshi gaplarni gapirdi to'g'ri chiroyli muomala qilib manga nisbatan hurmat bildirdim man u insonni inson sifatida hech qanaqa inson sifatida bu insonga hech qanaqa претензиm yo'q adovatim yo'q yoki ho'p bu insonni yaxshi ko'rasiz hech qanaqa adovatingiz yo'q lekin ovoz bermaysiz ovoz ber emas bu qilayotgan ishlari juda judayam bir noma'qul mabodo shu hokimlikka qo'yilib e, nomzod qilib qo'yilsa hokimlikka deylik mayli davlat rahbarlikka yo'q ovoz bermaysiz chunki tajribasi yo'q ho'p endi hozir ko'rib turganlarda e, savol tug'iladi menda ham tug'ildi ahad qayum davlatni qaysi mansabdor shaxsini o'rniga man shu ishini şun, davom ettira olaman deydi o'zigiz haqigizda gapiring nima ishni davom ettira olardiiz sizga qo'yib bersa e, manga <laughs> e, hokimliknia vazirlik qo'yib bersa davlat tomonidan imkoniyat berilsa san nima e, yo'nalishda o'zing ko'ryapsan va sanga imkoniyat e, beramiz e, deyilsa man e, so'ragan bo'lardimki e, rahbariyatdan e, manga erkinlik erkinlik va faqat erkinlik qaysi e, sohada ishlayolsiz man ishlay olaman tijorat sohasida demak sizga moliya vazirligini bersa bo'ladi yo'q vazirlik degan so'z juda ham endi nima so'z juda ham ko'p vazirik degan so'z juda ham endi nima deydi hurmat qilish kerak bo'lgan so'zda chunki tajribadan kelib chiqqan holda gapiriladi har bitta so'zni man bu insonni gapini manga birinchi navbatda yoqmagani har bitta qilingan ishni bo'ladi siz jurnalistsiz biza bilamiz yigirma yildan beri xalqni ko'nglinini har bitta tomonlama olib yurasiz yigirma yilni ustiga qurilgan har gapiradigan gapingiz lekin siyosatni ichida bir kun ham faoliyat ko'rmay ohlatmagan odam prezident degan so'zni ishlatishga deputat yoki hukumat degan so'zni ishlatishga yoki haqqi bor unaqa kasb egasi bo'lishga deyapsiz haqqi bor lekin bu so'zni ishlatishga ehtiyot bo'lish kerak deb d ho siz so'ringizni gapiraylik siz qaysini davom ettirgan bo'lasiz qaysi o'zingiz loyiq deb bilasiz man ishonaman kino industriya va shariat sohasini mana shu ikkita sohada man dunyoga olib chiqa olaman demak siz madaniyat vazirligiga agar manga imkoniyat berilsa shuni qilasiz endi man to'g'risini aytsam ozodbek nazarbekovdan hech qachon man manga imkon bering yoki manga shunaqa imkonyt ga gapni umuman ishlatmaganman attaki bu yerda lohida turibdi списк o'tmayapmiz hali demak ahad qaimga madaniyat vaziri sohasini berishsa eplay demoqchisiz shunaq xuddi boyagi aytgan gapingiz aqqaqanham qaysi qilgan ishini bu narsa uchun oqlov deb qila qiloladi hech qachon davlatdan e, e, biror marta ijod sohasida foydalanmaganman chiqargan kitoblarim e, hammasi ommaga yetib borgan va chiqargan filmlar hammasini o'zim pulimga olganman shunga asoslanib shunga tyaishung tayanib manga tajriba uchun agar vaqt berilsa besh yil yoki o'n yil vaqt berilsa agar balki o'sha ozodbek nazarbeyev akamizga o'xshagan balki man ham qachondir bitta katta karvonni torta olarman lekin manda unaqa ichki imkoniyatim bor deb o'ylamayman <laughs> keling keyin gapirmoqchi bo'lo'tgan insonga o'taylik hurmat qiladigan ahad qayom degan ismni o'zbekiston bo'ylab o'rta osiyoda tanilishida o'z hissasini qo'shgan ozodbek nazarbekv madaniyat vaziri man xohlardim shu inson mana shu bo'layotgan internetdagi janjallar <laughs> ijtimoiy tarmoqlardagi har bitta voqealar xalqni orqasidan ergashtirayotgan fikrini o'zgarishiga sabab bo'layotgan voqealarga e, madaniyat vaziri sifatida o'zini fikrini o'zini xulosalarini berib borishni e, xullas mani keyingi murojaatim ozodbek nazarbekovga ozod aka siz ba'zi bir san'atkorlarni o'zini tutishiga ijtimoiy tarmoqlardagi o'rtasidagi munosabatlari buzilishiga ularga bo'layotgan e, nohaqliklarga o'zbekiston e, xalqini madaniyatini o'zbek xalqini e, madaniyati va san'atini va o'zbek xalqini e, fikrini san'atga bo'lgan fikrini e, buzilishini oldini olish maqsadida e, har oyda ikkita yo uchta bo'layotgan trend darajaa chiqib ketayotgan va odamlarni ikkilantirib qo'yayotgan mavzularga shaxsan o'ziz chiqish qilib o'z fikrlaringizni bildirib o'tishingizni juda yam xohlagan bo'lardim chunki juda e, judayam katta omma ikkilanish darajasiga borib qolayotgan mavzularimiz bor birinchisi e, aytib o'tishim mumkin jahongir otajonov bilan bo'layotgan va shuni atrofida bo'layotgan voqea hodisalar va, va undan keyin mana bizni kinolarimiz o'zbek kinosini atrofida bo'layotgan nohaqliklar bo'layotgan gap so'zlarga nisbatan mayli yaxshi demayman yomon tomonlama gaplar bo'lsa uh, ham o'zingizni fikringizni ham bir mashhur yulduz o'zbek xalqi bir hurmat qilayotgan bir inson va madaniyat vaziri sifatida sizdan iltimos qilgan bo'lardimki o'zigizni fikrlaringizni berib borib shu oxirgi xulosangizni aytsangiz muxlislarimiz baribir ko'proq sizni uh, fikringizni eshitatdi bo'lmasa bu, bu hozirgi kunda aksariyat qo'shiqhlarimiz yoki aktyorlarimiz yoki reytingi tushib ketgan qo'shiqchilarimiz yoki ijtimoiy tarmoqlarda o'zimni piar qilaman nima qilsam mumkin ekan deb bilgan bo'g'ini yeyishdan bular to'xtamaydi osta aka shuning uchun biza sizdan iltimos rahbar sifatida ustoz va aka sifatida har bitta bo'layotgan voqealarni eng bir arziydiganlariga o'zingizni fikrlaringizni bildirib o'tishingizni shaxsan yoshlar nomidan va ijodkorlar nomidan iltimos qilibq man bitta narsani tushunmayapman faqat hozir san'at maydonidagi xonandalar aktyorlar rejissyorlar haqida gap ketyapti o'zingiz juda ham shunaqa kuchliman deb hisoblaysizmi siz to'g'risini aytsam eng zo'ri nomer oдин reytingdasizman deb hisoblayapsizmi hozir shunda to'g'risini aytingm aka manga to'g'risini aytishingiz kerak hozir qarab tursam butun san'at maydonida faqat ahadqoyim nomer один bo'lib qolyaptida shunaqa zo'rmisiz okey to'g'risini aytsam ko'p gaplarim odamlar piar deb o'ylayapti gapirishga man e, to'g'risini aytsam to'g'risini ochig'ini gapirishga oxirgi paytlar ikkilanib qolyapmanda chunki shaxsiy e, fikrni o'rgan odamlarimiz faqat negativ yopishib olganda to'g'risini gapiraveraygmi <laughs> maylimi duxigiz yetsa marhamat faqat noto'g'ri tushunmaysiz yo'q mani fikrimcha bugungi kunda eng zo'r prodyuser man bo'lsam kerak faqat manmalik deb o'ylamaysiz <laughs> juda e, yani man yam ko'p ishlayotgan bugungi kunda e, xohlagan raqobatga bardosh bera oladigan rejissyor ham eng ko'p ishlayotgan rejissyor ham bo'lsam kerak yigirma to'rt soatimizni yigirma ikki soatimizni shunga berib ishlayapmiz eng kuchli prodyusser eng kuchli prodyuser eng kuchli rejissyor bugungi kunda mani o'zimman deb o'ylayman o'zbek kinosida o'zbek shou biznesida man ko'rdim aka e, qozog'istonga ham chiqib ko'rdim tojikistonga chiqib ko'rdim qirg'izistonni o'rgandim manimcha o'rta osiyoda hozir manimcha eng birinchi o'rinda turgan bo'lsam kerak deb o'ylayman ho'p mayli amaliy ichi deymiz ahat hayim to'xtan to'xtang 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 srazу yozuvchilik qilyapti terplau manga qarang ahad qari to'xtang eng zo'r shoirchi endi to'g'risini aytsam man ustoz shoirlarimizni yaxshi ko'raman shoirlik haqida man bir fikr bildiradigan darajada kuchim yo'q deb o'ylayman mani she'rlarim xalq yaxshi ko'rishini bilaman va she'rlarimni chin yurakdan yozganman shoirlik haqidagi reytingni nimadir deyolmayman eng zo'r aktyor manimcha ko'pchilik tanqid qilyaptiku bugungi kunda kinolarimni o'zgarischa yaxshi ko'radigan muxlislarim ham bor o'zgarasha tanqid ham bor lekin boshqalarni ham kinolarini kuzatgan holda gapiraman oxirgi besh yillikda manimcha eng kuchli aktyor o'zim bo'lsam kerak voy man qoyilman faqat gap bo'lishi mumkin emas bilmadim man savol bering nimaga deng nimaga bunchalik ishonch asos haqida asos haqida gapirdim chunki man ishonaman mana siz ham ishonasiz hamma aktyor hozir aytgan gaplaringizga ishonmayapmin yo'q yo'q mana siz ishonasizki mana o'zbek kinosida xohlagan aktyorni o'zini narxi bor pulini bersangiz bitta kinoga olib keltirib o'ynab xohlagan kinoga o'ynayapti o'zi yomon ko'rgan rejissyorlar o'zlari yomon ko'rgan insonlarni plashadkasida ishlayapti o'zi признват qilmagan odamlarni ham o'zlari mensimagan insonlarni ploshadkasida ham ishlayapti boribda pul uchun lekin man qancha takliflar bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham bo'lmasa ham lekin man nechi pulgadir borib bitta rejissyorni kinosida borib o'ynamaymanm manga bugungi kunda o'zbekistonda hech qaysi rejissyorni hech qaysi prodyuserni как aktyor sifatida taklif qiladigan bo'lsa manga pul yetmaydi mana shu joyda o'rtoqlar cho'tki tv qudratiga ishonchinglar bo'lishi uchun aytaman mana shunchalik eng kuchli prodyuser eng kuchli rejissyor eng kuchli aktyor ahad qayim o'zini shunaqa deb hisoblar ekanlar man gap bo'lishi mumkin emas lekin bugun san'at maydonida manga puli yetadigan prodyuser yo'q deyishdi cho'ki darajasini bilib olinglar tekinga suhbat qilyapman davom etamiz yo man sizni aka suhbatingizga man ancha tayyorgarlik ko'rdim chunki o'tgan safar suhbatingizdan keyin muxlislarimiz yaxshi tomonga anaqa qilib mani to'g'ri tushunishga harakat qildi faqat sizni intervyuingizdan keyin ho'p rahmat axir ham bitta narsa mana shunaqa darajadagi ishonch shunaqa darajadagi kuchli qudrat ichingizdan kelyaptida hozir man o'zimni shunaqa hisoblayman man o'zimni mana shunaqa deb baholayman deyapsiz bir tomondan qaysidir ma'noda mayli kimnidir hozir yomon gapirishiga majbur bo'lar odam o'zini bahosini bilishi kerak o'ziga qo'yayotgan bahodir balkim mana shu narsalarni nimaga tayanib gapiryapsiz chunki man xohlagan pulni а aktyor sifatida taklif qiladigan bo'lsa hech qaysi rejissyor <laughs> berolmaydi nechi pul narx man agar xususiy kinoga tushadigan bo'lsam birinchidan man aylantirmang konkret hech qaysi xususiy kino studiya mani gonorarimni ko'tara oladi deb o'ylamayman nechi pul <laughs> bitta kinoda bosh rolni o'ynashim uchun besh yuz million so'rayman nima <laughs> besh yuz million besh yuz million so'm so'rayman mana shundan keyin kimdir chiqib besh yuz million beraman desachiagarde oxiri bitta pampers kiyib reklama qilasan desachi yo'q tushunayapsiz man kinoda o'ynashimni aytyapman hop reklamachi ikki yuz millionga bitta reklamaga tushib beraman nima mahsulot bo'lishidan qat'iy nazar nima mahsulot bo'lishidan qat'iy nazar man javob beraman undan arzoniga hech kim mani reklamasiga kinosiga ololmaydi undan oldin tushib bergan bo'lishim mumkin vaqtim bo'lganda o'zimga yoqqan rejissyorlar do'stlarimizga lekin man bugungi kunda besh yuz milliondan bir so'mga hama birorta kinoga tushmayman faqat davlatni filmlari bo'lsa faqat davlatni kinosi bo'lsa o'zbek kino milliy agentligini rahbarini o'zi taklif qilsa tushishi mumkin bo'lmasa men hech qaysi rejissyorni meni chaqirib ham kino o'ynaysan desagar man tushmayman <laughs> e, o'zbek şey kino agentligi rahbari sizni taklif qilsa unga narx aytiladimi aytaman narxi necha pounga o'sha kinoga ajratilgan byudjetni kamida yigirma foizini agar manga ajratilsa man bosh rolda o'ynashim mumkin agar misol uchun bitta film uchun to'rt milliard ajratilgan bo'lsa bitta film uchun sakkiz yuz millionni agar manga bersa men bosh ro'lda o'ynab beramn bo'msa o'ynamayman ho'p endi hozir odamlarimizni ham dalenasi oshib ketdi bolgan narxlardan keyin hafqat qalang endi man bu savolni beraman ozgia odamlarni ham ko'ngin ko'tarsh uchun multfilmga necha birga tushasiz men jon deb multfilmda o'ynashga tayyorman chunki miravoy aktyorlarimiz hammasi multfilmdalarda o'ynagan qirol sherda ham boshqada ham gonorar multfilm uchun multfilmda o'ynasam kamida multfilmda ham besh yuz million olti yuz millionga o'ynab beraman bo'lmasa o'ynamayman mayli bir tiyinsiz yuray pulsiz yuray mayli taksida avtobusda yuray lekin undan kamiga man umuman tushmayman ahad qayim aytgan narxlarga loyiqmi yo'qmi komentariylarni kutamiz azizlar ahad qayim ikki yuz million so'mga reklamaga tushaman deyapti bu reklama emas bu loyiqmi shunga fikrlarni bildiramiz ro'yxatni davom etamiz keyingi odam haqida man bir fikr bildirib ketay hech qayerda gapirmaganman Bir, bir bola bor o'zbek kinosida juda uh, judayam nima deydi erka hamma biladi lekin bu bola haqida uh, yaxshi gaplar qanchalik ko'p bo'lsa yomon gaplar ham shunchalik uh, ko'p o'zi ham bilasiz aziz rametov man to'g'risini aytsam faqat va faqat aziz o'zi ham biladi jumach akam bilan saida rametovani hurmati uchun bu bolaga men indamaganman iltimos axat degan ota onam hurmati degan iltimos degan manashumana shu to'xtataylik deganda biz indamagan deganizda nima demoqchisiz nima qilishimiz mumkin edi oramizda muammo bo'lganda meni u bolaga aytadigan gapim bor muammoni ham aytib o'ting ozgina tushunarli bo'lish muammo misol uchun aziz bilan 4 ta joyda suhbatda bo'lsam 4 ta odam bilan gaplashaman har xil odamda bitta odam ichida man qiynalaman o'rtasini olishga da mani juda ham yaxshi ko'radi bilaman lekin intervyularda suhbatlarda og'ziga kelgan gaplarni gapiradigan bo'lgan bir suhbatda nima deyapti ahadadeydi ustoz kerak deydi manimcha bunga faqat aziz rametvga nisbatan ishlatsa bo'ladi agar misol uchun shu bolani agar manga qo'yib bersa yigirma kunda shunaqa joyga solib shunaqa chotkiy qilib tarbiyalab shundoq to'g'ri yo'lga solib qo'ygan bo'lardi ustozlik qila olaman demoqchisiz ustozlikdan hammasini qila olaman shu bolaga o'zim to'g'ri yo'lni ko'rsatgan bo'lardimda bir suhbatda aytyaptiki ahad qayum deyapti aktyorlik deyapti deyaptiki aktyorlik qobiliyati deyapti uncha yaxshi emas deyapti deyapti o'zini aktyorlik maktabi bo'lib turib deyaptida yana ozgina kulyapti nima uchun bo'lmasa agar mandan zo'r bo'lsa aziz ramitov misol uchun bugungi kunda aziz rametovga nisbatan ahad qayumga talab ko'p nima uchun agar u zo'r bo'lsa demak u zo'r emas aktyorskiy hamma tomonlama talab ko'p reklamada ham hamma tomonlama man javob beryapman nima uchun davlat kinolari taklif qilinmayapti aziz rametov misol uchun shun uchun man to'g'risini aytsam aziz haqida har doim qayerda gap bo'lsa iltimos iltimos qilib kelganman lekin aziz rametovdan iltimos qilgan bo'lardim aziz ozgina o'zingni yig'ishtirib olgin man o'rtoq sani juda ham yaxshi ko'raman biza har doim e, o'rtamiz buzilmagan ota onangni hurmati uchun bir og'iz gapirmaganman lekin suhbatlarda kallangga nima kelsa gapiradigan bo'libsan lekin aziz qaysi do'konga kirsam toshkent shahrida qaysi bir tadbirkor bilan uchrashib qolsam iltimos azizga aytgin shu pulimni qaytarib bersin azizga ayt iltimos shu şu... reklama qilib beraman mana shu mahsulotni pul olgan reklama qilib bersin telefonni ko'tarsin mandan qochmasin iltimos aziz man ham xalq mayli kim sandan yaxshi emasdir lekin aktyor bo'ladi kirib borgan joyimdan sani so'raydi topib bergin shuni deydi man hurmatingni qilib biror marta telefon qilmaganman yoki boshqa qilmaganman lekin ellik oltmishta joyda shunaqa vaziyat bo'ldi iltimos aziz rameovga aytib qo'ying aka pulni qaytarib bersin boshqa qilsin iltimos aziz zo'r aktyor zo'r inson zo'r do'st sifatida bir gapni aytaman hamma san'ati san'atingni inson odamgarchilik hurmat qilaman lekin e, kimnidir haqini yeb kimdir aldab yoki kimnidir e, nima deydi boshqa aktyorga shubha qildiradigan qilib ketish kerak emas man iltimos qilaman e, e, man haqimda gapirganda mandan yomonlik ko'rmagansan pul kerak degan payting aytgan joyingga olib borib berganman qarzim yo'q sandan man haqimda gapirganda o'ylab gapirgin man yuragim og'rib qoldi iktsha gaplarni eshitib и hamma tomondan bilasan sani yaxshi ko'rib hurmat qilaman o'rtamiz qanaqadir intervyularda buzilib ketmasin iltimos saida opam chunki manga onamday yaqin inson saida opamni hurmatlari uchun man orani buzib urush janjal qilib yurgim kelmayapti navbatdagi ro'yxatimizda kim <laughs> navbatdagi ro'yxatdagi inson jahongir foziljonov va javlon shodmonov ularda nima gap ularda gapligi aka to'g'risini aytsam qayorqa borsam mani shu ikkita insonga solishtirishyapti san nima jahongir foziljonovga o'xshab ketma ket kino olib olsan javlon shodmonovga o'xshab har xil kino olib olsan nima uchun bunaqa gapd nima uchun faqat tinmay ketma ket ishlayotgan odamni chaynash kerak yoki uni yerga urish kerak yoki uni ijodini noto'g'ri ta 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 -ta tahlil qilish kerak agar sizda shunaqa ma'lumot bormi yo'qmi bilasizmi yo'qmi bilsangiz o'zbek kinolarini ichida yigirma yilni ichida faqat jahongir foziljonovni kinosi turkiston saroyida qo'yilgan bitta bola yoki bitta qiz yigirma martagacha kirgan boyvachcha filmiga birinchi juda judayam katta kassadagi sensatsiyani qilgan to'g'rimi o'zbekiston byudjetida juda yam ko'p o'zini nima uh, deydi shu uh, bizni o'rniga uh, ega' misol uh, uchun uh, kino uh, industriyani uh, bozorini rivojlantirishda o'zini hissasini qo'shgan to'g'rimi buni qanaqa qilib rad etasiz o'n yillar mobaynida kinoteatrda javlon shodmonov lan jahongir foziljonov tomoshabinlarni yig'ib berdi nima uchun o'n yillar mobaynida uni kinosiga bilet sotib olib tushgan muxlislarimiz uni kinolarini nima haqqi bor bachkanaga chiqarishga rad etishga bizani kinolarimizni ham million million prosmotrlar ko'rib rahmat aytayotgan muxlislarimiz yetarlicha blogerlarimizdan iltimos qilgan bo'lardimki shu xalqqa bizani yomon ko'rsatishga o'z hissalaringizni qo'shmanglar bizani qanaqa insonligimiz qanaqa mehnatkash yoki qanaqa bir haqiqatdan ijod qilayotganligimizni ko'rsatib beringlar mani o'zimga yetadi mani so'rab kelayotgan prodyuserlar so'rab kelayotgan homiylar manga mana shu ishlarim orqasidan ko'payib ketdi aka shuncha yomon bo'lganda aka shu mahsulotni reklama qilib bering aka kelib bitta rasmga tushib bering degan talablar bo'lmasdiku to'g'rimi yoki jahongir foziljonov qancha yoshlarimiz orqasidan yuzlab bolalar orqasidan shogirdlikk oling deb yurgan yomon bola bo'lganda yomon inson bo'lganda shunaqa bo'lmasdiku to'g'rimi hmm. aka haqiqatdan ham shunaqa kuchli insonmikansiz deb hayratlanib qolyapman man aka to'g'risini aytayman ochig'ini aytayman xohlasangiz kesib tashlang bizada kesilmaydi o'toqlar aniq aniq xohlasangiz qanaqa tushunsangiz aka o'zi bilasiz man har bitta qilayotgan ishimni o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyev bilan maslahatlashib u kishini gaplariga quloq solib vazirlarimiz bosh vazirimizdan tortib abdulariyovdan tortib ozodbek nazarbekov jahongir ortiqxo'jayev shular bilan har bitta qilayotgan boshlayotgan ishimni maslahatlashaman prezidentimiz shaxsan o'zlari bilan haftada bir ikki marta uchrashaman har bitta ishimni maslahatlashib ko'rishib shaxsan ham ichmagansizu yo'q yo'q bosh vazirimiz o'zlari bilan maslahatlashib qilaman degan kunim de, ha de, degan degan kunim man o'zimni shaxsan ota onamni oldida yurtimizn oldida hammani oldida man hamma mana shu orzularim niyatlarimni amalga oshgan kun deb hisoblayman Ma o'zim kelib oldim otalar aqat emas ekan bu ahat ekan hozir ilohim mayli o'sha to'g'ri gapirdingizshu shunaqa odamlar bilan shunaqa mavqei darajasi bor odamlar bilan maslahati maslahatlashib qilishlik fikri judayam zo'r fikr lekin bugungi kungacha mana shu maslahatlarni qilganingizda manimcha ko'p yaxshi ishla qilgan bo'lardniz xud o'shalar mani shu darajazga o'ziga agar araq qilsa shu arzisa arzisam arziydigan bo'ladi xudo xohlasa navbatdagi ro'yxatdagi inson kim ekan navbatdagi ro'yxatdagi inson bu mani man haqiqatdan hurmat qiladigan yaxshi ko'radigan va mani hammadan ustun qo'yib yaxshi ko'rib hurmat qiladigan bir inson bor bu botir qodirov shuncha yildan beri manga har bitta aytgan gapi mani hayotga qaytarib ijodga oldingi boshimga anaqa qiladi mani oxirgi yillarda eng ko'p hitlarimni chiqishiga sababchi bo'lgan o'sha ey do'stim davlating imkoning bo'lsa eng avvalo otangni qadrini bilgin degan o'sha hit qo'shig'imizni ijrochisi botir qodirov o'zi sababchi bo'lgan uh, bu qo'shiq yaralishida ham to'g'risini aytsam bu murojaatim botir qodirovga to'g'risini aytsam botir qodirov oxirgi paytlarda uh, judayam bir mani qoniqtirmaydigan ijodkor bo'lib ketyapti qo'pol qilib aytsak ishyoqmas bo'lib ketyapti tasavvur qiling xalq kutyapti ijod qilish kerak zo'r qo'shiqlarni berish kerak ozodbek nazarbek tushunsa bo'ladi to'g'rimi sherali jo'rayyev tushunsa bo'ladi yoshlari keksayib qoldi lekin botir qodirovga nima bahonasi bor ham she'r yozmayapti man beryapman she'r lekin umuman ijod qilishdan to'xtab qolgan mani partnyorimga o'xshaydigan bo'lgan man butun muxlislarimiz nomidan shu insonga murojaat qilmoqchiman to'g'risini aytsam bu piar uchun boshqa narsa uchun emas botir qodirov botir aka sa ishlasangiz ishlang zo'r hitlarni chiqaring man sizga tekinga she'r yozib berishga tayyorman besh ming dollar o'n ming dollarlab qo'limga tutqazib eng ko'p pullarni bergansiz manga siz mani ijodim gullashida ota onamni oldi yuzim yorug' bo'lishida ko'p hissamni qo'shgan insonsi sizdan iltimos muxlislarimiz sizni ovozingizni yaxshi ko'radi lekin e, bilmayman topayotgan pullaringizni nima qilya siz uchastka quryapsizmi moshinangizni alishtiryapsizmi yoki e, bola chaqangizga nimadir olib qo'yyapsizmi lekin ozgina ijodga ham xarajat qiling shaxsan man shoir sifatida sizga tekinga she'r yozib berishga şey. tekinga she'r yozib berishga şey, tayyorman lekin muxlislarimiz butun o'zbekiston xalqi sizdan ota ona haqida va farzandlarimizni tarbiyasini yaxshi tomonga boshlaydigan mavzuda mavzudagi qo'shiqlar kutyapti lekin yaxshi emas man san'atkorman qo'shiqchiman deb turib ketma ket xalqni kuttirib yillab kuttirib man siz bilan ishlashni xohlayman to'g'risini aytsam bo bu gapni nima uchun murojaat qilib aytyapman besh olti marta odam o'ziga aytdim foydasi bo'lmadi ho'p bo'ladi bo'lsangiz telefon qiling bo'lsam o'zim boraman deydi lekin man botir qodirovn kutyapman botir qodirov bilan yuzta super hit qilishga tayyorman qisib lekin botir qodirov yo'q ertaga ertalab turib botir qodirov qodiyev ahadqon muftiy kelsa yuzta hit she'r qilsa seriallar nima bo'ladi kinolar nima bo'ladi lekin bu odam nima sabab ko'rsatib olishinizi bilmayman lekin man o'ylaymanki bu odam faqat va faqat ish ishoqmaslik qilyapti ming bor uzr botir aka sizni man ijodga qaytishingizni va muxlislaringizni xursand qilishingizni xohlayman man ham shaxsan sizga muxlisman to'g'risini aytsam muxlis bo'lganligi uchun gapiryapman Men xohlayman siz bilan yuzlab bi ijod qilishni iltimos botir aka e ijodga qayting bo'ladigan ishni qilingda Seriyozni, seriyozni hitlarni chiqaring kerak emas u yoqqa borib u bilan choyxona bu buyoch futbolistga o'xshab qolyapsiiz ham bo'ladigan ishni qilingda yilda 5 ta fishka qilish uchun hech qancha vaqt ketmaydi kerak emas shunaqa xalqni aldab men san'atkorman deb yoki Ha. yoki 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 yig'ishtiring aka yig'ishtiring to'xtating si ijodni bunaqa xalq intizor qiladigan ijodkor kerak emas o'zi anavi beshta oltitasi yetadi o'zida na ijod qiladi na bir umuman san'atdan chiqarib yuborish kerak bo'lgan to'rtta beshtalar bor umuman o'zi bir muxlislarga ham kerak emas lar mana misol uchun mana jamshid abduazimov degan qo'shiqchi bor umuman misol uchun shu shular san'atga umuman kerak emas deb o'ylayman bularni umuman nima deydi man bilmayman bir gapiradigan odam yo'qmi bir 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 muxlisi ham bor deb o'ylamayman bular bir umuman boshqa sohaga o'tib ketishi kerak bir yaxshi pul topmasang hammaga o'rnak bo'lib yurolmasang olmasangda misol uchun bo'ldi jamshid jamshid abduazimov bilan ham salomatligim bor mana lekin o'ziga ham aytdim aka yoki bir xitlar chiqaring yoki yig'ishtiring to'g'risida nima qiladi u san'atkorman deb hais chiqadida besh yil olti yildan beri bitta ham yangi qo'shig'i yo'q bo'ldi bularni jamshidga ham yozib berishga tayyormisiz yo'q man to'g'risini aytsam manga yoqmaydi bu odam to'g'risini aytaman man u bilan ishlashni xohlamayman man to'g'risini aytsam shu ollohdan so'rardim umrimni oxirigacha shu inson bilan hech qachon ko'rishmasam am roziman ho'p orada hozir bir savol kelib qoldi galdagi ro'yxatga o'tishimizdan avval ahat ozgina futboldan xabaringiz bor ekan boksyorlarimiz darajasida o'zbekistonni qachon futbol jamoalari jahon arenalariga chiqadi mani xulosam bitta futbol haqida bu to'g'ri deb o'ylayman xulosam aka faqat noto'g'ri tushunmaysiz kulmaysiz futbol haqida bitta xulosam bor jamoani ishi qiyin nimaga deng ikkita sohada man o'zimni ko'rsatishga harakat qildim qanchalik epladim bilmayman birinchi she'riyat epladim deb o'ylayman muxlislarimiz hammasi mandan rozi oltmishta kitob yozdim bir yarim mingta san'atkorni rozi qilishga ulgurdim yigirma besh yoshimgacha chunki bitta o'zim qilganman bitta o'zim zo'r she'rni bitta o'zim yoza olaman deb o'ylayman lekin kinoda jamoa bilan qilaman chun jamoani yarmisi xato qilsa faqata bo'yningiz sinyaptida shunng uchun bu ish iş, jamoani ishi futbol ham shuning uchun bu boks ham xuddi shunaqa futbol bilan boksni solishtirsangiz ham she'riyat bilan kinoga o'xshaydi boksda ham haqadan ham mani savolimni tushunmadi hozir aka mani eshiting eshiting boksda ham bitta o'zi harakatlanadi bitta o'zi xohlab bitta o'zi natijaga erishib dunyo miqyosiga chiqyapti chunki bitta o'zi harakatlanadi futbolda o'n bitta odam harakatlanadi agar o'n birta odam to'rttasi bir xohlab yettitasi unchalik xohlamaydigan darajada o'n foiz xato qo'lsa ham yani bo'ldi u jamoa уже yo'q qachondir tuzaldimi bu xatolar sizni mana futbolga qiziqadigan odam sifatida prognozingiz bormi yo'q bu bir umr hech qachon bo'lmaydi mani fikrim bizani futbolimiz dunyoga chiqishi juda judayam qiyin nimaga deng chunki bunga e, man qanaqadir реальный harakat ko'rmayapman davlat tomonidan faqat pul ajratilyapti lekin e, harakat emasmi bu yo'q bilasizmi dunyoga chiqadigan futbol mana e, bitta ish qilishdan oldin unga poydevor bo'ladida unga fundament bo'ladi man fut, futbolimiz dunyoga chiqishida man unga fundament ko'rmayapman davlat faqat pul bilan bo'lmaydi bu juda judayam ko'pchilikni xohishi bilan bo'ladi man to'g'risini aytaman bu o'n yil yigirma yillikda man umuman ishonmayman futbolimiz dunyoga chiqishiga aniq deb o'ylayman p mayli <laughs> kim xususiy ham qassob so'zsin biz siz bilan futbolist emasmiz keyingi ro'yxat xo'rlangan futbolda biz ho'p galdagi ro'yxatdagi odammiz xurshid rasulov haqida gapirib ketmoqchiman mani xurshid rasulovga murojaatim bor xurshid rasulov hammamiz bilamiz umuman bu insonga nisbatan muxlislarimizda negativ yo'q hamma buni jurnalistlarimiz aytadi faqat mana shu ijodkorga deydi intervyu olsak suhbatlashsak yoki rasmlarini instagramda birga tushib qo'ysak mani o'zim ham hamma yaxshi ko'radi haqiqiy erkak san'atkor deydi to'yda tomonlama ham hammadan oldinda pul topish tomonlama ham ijod tomonlama ham lekin bitta претензи bor bitta noroziligim bor misol uchun ozodbek nazarbekov alisher fayzni katta sahnaga olib chiqqan bahrom nazarovni far'uz zokirov qancha orqasidan ijodkorlarn ergashtirgan yoki bolalar guruhini aytamiz hamma biz bilgan o'sha ustoz san'atkorlarimizni orqasidan o'nlab san'atkorlarimiz tanilgan man nima uchun hayron bo'lamanki shu inson xurshad akam mani xafa bo'lmasinlar faqat mani yaxshi ko'raman xurshad akamni yaqinda bitta kliplarida bosh rolda o'ynadim nima uchun o'zini maktabida yangi ijodkorlarni olib chiqmayapti rahmatli ustozimiz oxonjon madaliyev yuzlab yoshlarni orqasidan ergashtirgan muhriddin xoliqov yuzlab yoshlarni katta sahnaga olib chiqqan man ko'pincha o'ylayman nima uchun xurshid rasulov haqiq haq xurshid rasulov haqiqiy mashhur yulduzlarni olib chiqishga imkoniyati bor ijod tomonlama nima uchun zo'r zo'r xitlarni olib chiqib xalqqa taqdim etishda harakat qilmayotganliklariga nima uchun nima uchun xurshad nima uchun mana shu bola mani shogirdim mana shu bolani man dunyoga chiq chiqishida man o'zim xit yozib beraman o'zim anaqa qilaman demaysiz man sizni yaxshi ko'raman mani yaxshi ko'rasiz man haqimda yomon gaplar bo'lganda birinchi bo'lib xurshad rashulo telefon qilib yigirma minut manga gapirdilar man hurmat qilaman o'nlab xitlarni yozib berdim man yana yuzta xit yozib berib tekin yozib berishga tayyorman xurshid akamga uyimizda e, hamma tadbirlarimizni beminnat xizmatimizni qilgan inson lekin man xohlaymanki xurshid rasulov yo'nalishida o'nlab yuzlab ijodkorlar sahnaga chiqishi kerak man yana iltimos faqat uzur vaqtimiz ko'payib ketgan bo'lsa aka ijodkorlarimiz operatorlarimiz iltimos qilgan bo'lardim shu e, maylimi bir mavzu haqida gapirib o'tsam yaqinda buknomi kompaniyasi reklamasida suratga tushdim o'n yettita moshinani shaxsan o'zim olib borib topshirdim ikki milliard so'mga teng e, yaqinda o'n yettita moshinan iborat xayriya ishlari va o'sha işte, sovg'alar topshirdik e, ko'p joyda shunaqa e, bir gaplar bo'lib ketdida amirxon o'zi meni yurtim kanali bilan kelishgan amirxon u yerda orqadan pul ishlagan u yerda bu, buknomi kompaniyasi rahbari bilmaydigan ba'zi e, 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 bir ishlar ham anaqalar endi aka siz bilmaysiz u yerda ko'p o'yinlar bor orqada ko'p g'irromliklar bor u yerda moshinalarni o'zini tanish bilishlariga berib yuborishlari bor endi bukomini kompaniyasini xo'jayini ham meni yurtim kanalini ham bilmaydigan amirxonni o'zi bilan bog'liq ba'zi bir siz bilan biz tushunmaydigan bir ishlar bor keling shu muammolar to'g'risida yo'q ishlar bor deydigan gaplar ham tarqalib ketdida manga aytyaptida siz aralashs bilmaysiz deyapti qanaqasiga bilmayman qanaqasiga bilmayman yo aka man qanaqasiga bilmaymanda amirxon judayam ko'p ko'rsatuvlarida shoularida judayam ko'pchilikni og'ir yengil qilib o'zi op bilasiz olib chiqib ochchasi gaplashamiz deb mani ham o'sha masalamni kino sohasidagi jumboqlarni yechib bergan shu paytgacha hammanini e, shu yosh yosh bola qancha qancha katta ishlarni qilib o'zi e, rahbariyatni ham ko'nglini olib to'g'rimi efir orqali to'g'ri ishlab yurgan bola hammamizga ma'lumda endi bir ozgina hayajondami ozgina bir shoshilinchdami işte o'n yettita mashinani yarim soatda aniqlab topshirdim deyapti bu o'zi bo'lmaydiku bitta raqamni xato aytganligi qancha shov shuvb ketdi man iltimos qilgan bo'lardim muxlislarimizdan amirxon umarovga nisbatan sizlardan juda ham qattiq iltimos noto'g'ri xulosalar amirxonga nisbatan noto'g'ri shov shuvlar chiqazib yubormanglar amirxon man javob beraman amirxon yaxshi yigit mani ukam halol o'ynadi kim nima desa desa man isbotlab bera olaman amirxon moshinani topshirsa man bilan qatnashs yana a yaqinroq suhbatda bo'ldi buknome kompaniyasini ham niyati yaxshi o'zlaringiz reklama qilgansizlar <laughs> yoshlarimiz <laughs> ingliz tilida til bo'yicha anaqa qilishda man faoliyatini o'rganib turib reklama qilganman dunyo bo'ylab har xil gaplar har xil o'zicha oltagarchiliklar qilishyapti hech kim hech qanaqa hech narsani isbotlab beromaydi moshinani shaxsan kalitiga o'zim olib borib topshirdim shui uchun iltimos amirxonga nisbatan tuhmatlar qilmanglar man o'zim shaxsan guvohman man ollohni oldida man o'zim guvohlik beraman moshinani egalariga topshirdik u bola ozgina primoy efirda iloji yo'q kech tashlashs uchun ozgina endi bandachilik adashib ko'zi ozgina nima bo'lib charchoqda hayajonlandim aka deyaptida shuning uchun iltimos bu efir orqali ham chiqdi lekin hozir ham muxlislarimiz ko'p shubhadada shuning uchun iltimos unaqa shubhalar unaqa gumonlar bo'lmasin ho'p endi kayfiyatimiz ko'tariladi degan umiddaman o'rtoqlar mana bu ro'yxatni nihoyasiga keldik avazohin qiziqchi so'z ustasi bularni ro'yxatga qo'shishingiz sababi avazoxinga keladigan bo'lsak mani 15 yillik yaqin akam insonim 2005 ming beshinchi yildan beri judayam yaqin do'st aka uka okay, bo'lganmiz yaxshi kunlarimiz yomon ya kunlarimiz ham talabalik paytlarimda men uylarimda buxoroda mehmon bo'lib o'sha buxoroni bu avtobuslar haqida gapr hatifalarida shu bizni uyimizga borgan sha avtobusda o'tirib sha akam yaxshi ko'raman shu insonni omadi kelganida menimcha yaqinlaridan ham ko'proq man xursand bo'lgan bo'lsam kerak qanchalik qiynalganini man bilaman avazaxinn lekin qiynalib yurganida endi o'zini ishini boshlayotgan paytida men hech qachon oddiy qiynalib yurgan paytda ustidan kulmaganman u haqida hech qachon hech qayerda kimdir yomon gap gapirib mirziy teatrida ishlab yurganida ko'rsatuvlarda shu omadsiz aktyor omadsiz qiziqchi bo'lib yurgan yani paytida hech qachon man hech qachon ustidan kulib kerak bo'lsa eng zo'r to'yladi man keraksa pulni olib bera olganman eng zo'r e, tadbirlarimda eng tepada qo'yib qo'yganman hali hech kim tanimaydigan payt shu odam reyting yo'q bitta ham odam tanimaydi o'sha payt man javob beraman lekin o'zimga yaqin olib aka aka deb turib qo'llab quvvatlaganman ma isbotlab bera olaman lekin bir odam ustidan kulgandek qilib siz savolingizga savol beryapsiz nimada kinoda o'ynamayapsiz причем man bu yerda mani qanaqa qiynalganimni ota onamni qanaqa mehnatini hammasini biladida kulib pichkin qilib endi yani zo'r yaxshi pul topayotgandir omadini bersin yaxshi kimnidir buguni bor kimdir ertasi bor shu narsani esdan chiqarmaslik kerak bugun bor bo'lgan odam ertaga xor bo'ladi bugun xor bo'lgan odam ertaga bor bo'lishi mumkin ho'p u yerda bo'lgan suhbatdagi bergan javobda man o'zimni yoki <laughs> suhbatn oqlamoqchi emasman hazilomuz javob berdi deb ham qarash mumkinku yo lekin faqat no man mana, ge, mana biledi, ya, bu ko'z bilan emas bu yog'i ko'z bilan yo'q men unaqa ko'z bilan qaramadim lekin hamma muxlislarimiz noto'g'ri talqin qildi bu narsani lekin mani ijodimni u odam yaxshi biladi mana shu studiyamga mana shu xonadonimga necha marta mehmon bo'lgan odam mani juda ham yaqinda biladigan odam lekin men so'ramayman mani yonimni olsin kimdir dushmanlik qilgan paytda boshqa qilgan paytda debdi lekin чhто manga nisbatan unaqa piching qilib yoki hazilnomos u man haqimda muhokama qilish u odamga emas fikriz tugadimi fikrim tugadi o'rtoqlar mana bizada yolg'on yo'q bizani ro'yxatimiz tugadi mana oxirgi ro'yxat avaz oxunida hammalariga fikrlarini bildirdilar biz orqasini ham ko'rsatamiz orqasida ro'yxat qolmadi hammani muhokama qilib oldik hammaga fikrlarini bildirdilar lekin man bir narsani aytib o'tmoqchiman ko'rsatuvni yakunlar ko'rsatuv boshida bu bo'ldi qilay ahad degan mavzu qo'yamiz deb o'ylavndim lekin oxiri <coughs> kelib dardingi dasturxon qiib bo'ldi lekin nima bo'lganda ham ahad qayum bugungi san'atga bugungi san'atkorlarga bugungi ro'yxatdagi shaxslarga shaxsiy qarashlari shaxsiy fikrlarini bildirdilar ichlarida nima bor shuni zabonlarga chiqardilar albatta e, bu suhbatdan keyin ahad qayum sizni sha'ningizga ham kanali sha'niga ham mani ham shanimga ijobiy haqiqiy malades hamma narsani ochiqoyin gapirdi xuddi shuni aksi ham bo'lishi mumkin keling e, yaxshi gapiradiganlarga hammalariga katta rahmat deylikda keyingi aks bo'lgan negativ negativchilarga ham fikringizni bildirib keting negativchilardan iltimosim sizlardan iltimos biz ham ijodkormiz o'n besh yildan beri mana shu xalqni xizmatini qilib kelyapmiz qanaqa kunlarni boshimizdan o'tkazmadik balki boshqa ish qilganimizda yaxshiroq yasharmidik degan narsa manimcha har bir ijodkorni boshidan o'tgan kunlari bo'ladi shuncha ishlayman ota onam uchun yugurib yuraman farzandlarim uchun yugurib yuraman shuncha o'zimni asrayapman kim uchun nima uchun agar mani muxlislarim qadrini bilmasa degan narsa manimcha aka sizni ham hammani ko'nglidan o'tadi endi aka biza birinchi navbatda mana shu muxlislarimiz uchun ishlaymizku to'g'rimi aka siz ham misol uchun agar mana shu boshloqchiligingizdan olayotgan pulga faqat qiziqqaningizda boshqa ish qilgan bo'lardingizda shu nimanidir xalqqa isbotlab berish niyatingiz borki shu yo'lda juda judayam ko'pchilikka yordam beryapsiz haqiqiy ijodkorlarni yuzini ochib beryapsiz sizga avvalambor rahmat lekin tayoqni ikkita tomoni bor degan narsani iltimos qilaman uh, domlalarimiz mana uh, internetda gaplari uh, ketma ket tarqaladi har kuni har kuni qaysidir yoki qaysidir mashhur yulduzlarimizni gapi tarqaladi o'zlaringiz qo'llab quvvatlab o'zlaringiz o'sha darajagacha ko'tarib qo'ygansizlar endi ozgina erkalik qilsa agar darrov tepkilab darrov haydab chiqarishga ki, harakat qilmanglar yuraklaringizdan chunki biza sizlar uchun ishlaymiz sizlar uchun sizlar uchun hamma narsa qilishga tayyormiz agar sizlar agar bizlani qo'llab quvvatlasalaringiz sizlar ozgina bizaga ko'nglimizga agar bizani ruhiyatimizga imkoniyat bersalaringiz biz biza hamma narsani qilamiz sizlar xohlagan ijodlarni qilib sizlar kutganlaringizdan ham yaxshi ishlar qilishga imkoniyatimiz va juda yam ko'p shiddatimiz shaqtimiz bor faqat iltimos sizlardan bizaga faqat yordam beringlar faqat yomon tomonini ko'raverishni bas qilishni iltimos qilardim va rahmat aytardimki e, bizni yaxshi ko'radiganlarga uyimizgaha e, kelib rahmat aytib qo'ng'iroq qilib e, do'stim sani yaxshi ko'raman siz biz uchun ishlang biza uchun ijod qiling degan muxlislarimizga man nima deydi pul qolib ketgan paytim pul berganlarga uysiz qolib ketgan paytim uy berganlarga imkonsiz qolib ketgan paytim imkon berganlarga mani olloh o'zi yuborgan do'stlarim muxlislarim man hozirgachagi sababchi bo'lgan insonlar borda mana shu insonlarga man rahmat aytaman chunki sizlar bo'lmaganlaringizda man balki toshkentda uyim ham joyim ham moshinam ham uchta yetti nariyoqda tursin balki e, bitta qo'lni e, telefonim ham bo'lmasligi mumkin edi hammalaringizga rahmat aytaman mana shu har bitta e, o'tirgan divanimda mana shu e, stakan nimda ushlab turgan qo'ldagi ruchkada hammasida sizlarni hissalaringiz bor uyimgacha pul olib kelib berganlaringiz bor hammalaringizga rahmat aytaman sizlarni ranjitayotgan bo'lsam sizlarga sizlarni hurmatlaringizga agar noloyiq ishlar qilayotgan bo'lsam man kechirim so'rayman lekin ichimdagi hamma gaplarimni aytishga harakat qildim lekin sizlardan agar bosit aka sizdan man ming bor uzr so'rayman qayer noto'g'ri rostdan ham noto'g'ri gapirgan bo'lsam man uzr so'rayman fikrlaringiz tugadimi man bugungi ko'rsatuv nihoyasida bir joyda e, ko'rgan va o'qiganlarimni aytib bermoqchiman mana shu tomosha qilib turganlarga va bundan keyin kommentariy yozayotganlarga sochlar yoyilgani uchun va kesilgani uchun javob berilar ekan qoshlar terilgani uchun javob berilar ekan ko'zlar ko'rgani uchun burun nafas olgani uchun til gapirilgani uchun bugun siz ko'rayotgan ko'rsatuvlar uchun qilinayotgan mehnatlar bor hisobini olib olmay negativ gapirasizlar bugun sizlar oynai jahonni ko'rayotgan seriallarda ahad qayimni hissasi bo'lishi mumkin ahad qayim manziliga ham har xil gaplar gapirasizlar man ahad qayimni qoralamoqchi yoqlamoqchi yoki o'zimni moqlamoqchi emasman bugun sizlar ko'rayotgan aktyorlar bugun sizlar san'at maydonida ishtirok ettganlar haqida yomon negativ fikrlar bildiryapsizlar lekin ularni qilayotgan ijodlarini ko'ryapsizlar demak har bir ko'rganingiz uchun xatolari bo'lsa har bir gapirganingiz uchun javob berasiz buni esinglardan chiqarmanglar bu schotka tv kanali keyingi safar assalomu alaykum deb ko'rishishlik nasib etsin hammangiz bilan suhbatdoshimiz shoir prodyuser aktyor ajoyib inson suhbatdoshimiz ahad qayum edi xayr salomat bo'ling rahmat aka -e alloh rozi bo'lsin sog' bo'linglar yana bir bor uzr uz uz so'rayman j oshirib